Qanday ajoyib Buxoroning iliqqina havosiga ham keldik. Xush ko'rdik degan buxoroliklarga assalomu alaykum deymiz. Buxoroga xizmat safarimiz boshlandi va nihoyat bizning kayfiyatimiz a'lo darajada. Jamoamiz bilan bu yerda bir qator turkum ko'rsatuvlar tayyorlashni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Bizni tomosha qilishda davom eting. Kiyimlarni ajoyibligini juda ham chiroyli. Buxoroga kelib mana shunday chiroyli kiyinib oldim o'zim ham. Ro'zg'orga baraka ko'rsatuvning bu galgi sonini biz Buxoro shahrining eski shahridan tayyorlayapmiz. Ko'rib turganingizdek zardo'zlik do'kondamiz va bu yerda bir-biridan rang-barang chiroyli liboslar ichida o'tiribman. To'g'risi hammasini kiyib ko'rgim kelyapti. Kayfiyatim juda ham a'lo darajada. Bilasizmi, egnimdagi mana bu libos 14-15 asrlarda zodagon ayollar kiyadigan libos sifatida e'tirof etilgan va kiyilgan. Hozirgi kunda esa Buxorodagi har bir qiz o'zining kelinlik libosini mana shunday kiyimda tasavvur qiladi. Bugun men sizlarga aynan mana shu zardo'zchilik bo'yicha 6-chi avlodni davom ettirib kelayotgan zardo'zlik sohasida faoliyat yuritayotgan Baxshulla aka Jumayev bilan suhbatlashmoqchiman. Demak, sohadan qancha daromad qilish mumkin, qancha shogirdlari bor? Xullas, mana shunday savollarga biz hozir Baxshulla akadan javob topamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Voy, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz, xormang opajon? Yaxshimisiz, charchamayapsizlarmi? Mehmonga keldim. Toshkentdan Buxoroga. Hamisha bizga qilsam bo'lamiz. Rahmat, rahmat, rahmat. Bor bo'ling. Demak, hozir ayni vaqtda nimani tikish jarayonidasiz? Ayni paytda bir kichik namoyon ustida ishlayapman. Mana shu namoyon endi tipik Buxoro uylariga mos ravishda bo'lgan namoyon. Endi bu narsalarni biz zardo'zlikka ko'chiramiz. Mana shu kichik namoyon tayyorlayapman. Namoyon. Yaxshi. Yoningizdagi stol bo'shmi? Marhamat. Marhamat, keling. Qani? Marhamat. Rahmat, bo'la, bo'la. Buni o'tirib olamiz. Endi namoyonni ikkalamiz namoyon qilsak bo'ladimi? Albatta, albatta. Baxshulla aka, sizga birinchi savolim shunaqa bo'ladi. Siz mana shu sohani egallashingizga sabab oddiy savol boshlanishiga. Bu kasb bilan aslida bizning bobomiz shug'ullanganlar va u kishining sulolalari. Biz endi 6-chi avlod. Shu kasbni davom ettiramiz. O'ylaymizki, bundan keyin ham farzandlarimiz, nevaralarimiz davom etadi degan niyatdamiz. Mana 50 yil bo'libdi, mana shu kasb bilan shug'ullanib kelyapman. Lekin tadbirkor sifatida ishlaganimga 27 yil bo'libdi. Mana mustaqillikning ilk yillaridan boshlab shu tadbirkor hunarmand sifatida ish faoliyatini boshlaganman va oilam bilan shu narsani davom ettirib kelyapmiz. Baxshulla aka, aytingchi, siz hozir 50 yildan beri mana shu sohada shug'ullanyapman dedingiz. O'zi siz necha yoshsiz? 50 ga kirgan yigitga o'xshaysiz hali. Men xudo xohlasa 2 oydan keyin 66 yoshga to'laman. Aslida 12-13 yoshimdan shug'ullanib kelgan bo'lsam, mana shu yillar davomida shu kasbni sevib ardoqlab kelyapman. Zardo'zlik fabrikamiz bor edi. Men badiiy grafika fakultetini bitirib kelgandan keyin to'g'ridan to'g'ri mana bosh rassom sifatida ishga taklif qilishdi, chunki ular bizning avlodlarni yaxshi bilishgan ekan. O'shandan beri mana shu kasb bilan davom ettirib kelyapman. Endi bu avvalgi sovet davrida faqat bosh rassom sifatida ishlagan bo'lsam, lekin tadbirkor sifatida mana mustaqillik yillaridan keyingina
1995 yıldan beri şugullanıp kelyapman. Endi şogirdlardan qancha yetiştirdiniz? Yo, raqobatchi kerak emas deb şogird qilmadingizmi? Yo, albatta. Şogird bo'lmasa, ustani o'z ishini davom ettiruvchilar bo'lmaydi. Shu şogirdi bo'lmagan usta shu mevasiz daraxtga o'xshaydi. Shuning uchun albatta şogirdlar tayyorlab kelganmiz. Endi xursand bo'ladigan tomoni shundaki, şogirdlarimiz nafaqat Buxoroda, nafaqat O'zbekistonimizda, balki dunyoning 100 dan ortiq davlatlarida mana shogirdlarim o'zlari mustaqil faoliyat olib boradilar. Endi eng avvalo shu kasbni sevgan inson shu kasb bilan oxirgacha olib boraman, shu kasbni sevaman, shu kasb bilan hayotimni chambarcha bog'layman deb o'ylagan inson albatta o'sha kasb bilan ko'karadi va nafaqat moliyaviy tomonidan o'zini yaxshi hislab qiladi, balki endi jamiyatda ham o'z o'rnini olib topib oladi. Juda ko'p hunarmandlarimizni taniyman, nafaqat Buxoroda, butun respublikada juda ko'p nufuzli ko'rgazmalarda qatnashib, dunyoga tanilgan insonlarimiz O'zbekistonimizda juda ko'p. Shuning uchun hunar bilan shug'ullanganlar hayotda o'z yo'llarini albatta topadilar degan umiddaman. Demak, hunari bor, xor bo'lmas degan naql bejizga aytilmagan. Endi sizni fikringizcha qanday olib borib Toshkentga sotaman desangiz, buning talabi qanday bo'ladi-yu? Buxoroda sotsangiz, talabi qanday bo'ladi tayyor mahsulotni? Endi mana shu zardo'zlikni tarixiga e'tibor beradigan bo'lsak, 2000 yillik tarixga ega zardo'zlik. Lekin 15-16 asrdan keyingi barcha manbalarda, yozma manbalarda zardo'zlik so'zidan oldin Buxoro zardo'zligi deb aytiladi. Chunki Buxoroda juda rivojlangan bo'lgan bu kasbimiz. Mana o'shandan beri bu rivojlanib kelyapti va bugungi kunda ham o'zining avvalgi obro'yini saqlab kelmoqda. Endi yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Avvalgi paytlarda zardo'zlik bilan faqat Buxoroda shug'ullangan bo'lsalar, shu zardo'zlik hunarini o'rganmoqchi bo'lgan qizlar butun respublikamizda paydo bo'ldilar. Sizda bo'lsa, mana kasb hunar kollejlari bor edi. Mana shu kollejlarda zardo'zchilik fanlari bor edi. Kasbini o'rgatuvchi maxsus mutaxassislar o'zlarini faoliyatlarini olib bordilar va kurslarda shu qizlarimizga shu kasbni o'rgatdilar va natijada nafaqat Buxoroda bugungi paytda men ishonch bilan aytamanki respublikamizning barcha viloyatlarida hatto eng chekka qishloqlarda ham shu kasb bilan shug'ullanadigan insonlar paydo bo'ldilar. Bunaqa insonlarning paydo bo'lishidan va ularning shu zardo'zlik kasbiga bo'lgan e'tiboridan xursand bo'lamiz. Demak, talab Surxondaryoda, Qashqadaryoda, Toshkentda hamma joyda bir xil. Albatta, bu narsaga talab katta, chunki shu mustaqillikning ilklaridan mana shu bizning hunarmandchiligimizga qanchalik e'tibor beriladigan bo'lsa, xuddi shunday talab ham paydo bo'ldi. Avval e'tibor paydo bo'ldi, bu narsalar paydo bo'la boshlagandan keyin va bu narsalar talabga ega bo'ldi va mana shu talab natijasida bizlar masalan avval faqat oilamiz bilan ikki kishi ikkomiz ishni boshlaganmiz bu 95 yillar 94 yillar mana undan keyin biz juni kengaytirib qizlarimizni sonini oshirib chunki talab bo'lgan joyda ish hajmi ham katta bo'ladi va natijada 30 ga yaqin qizlarimiz bilan birga ish bilan ta'minlayapmiz. Baxshil aka, sizga yana bir savolim bor. Mustaqillik yildan keyin tadbirkorlik bilan shug'ullandim dedingiz. Undan keyin ham mana shu shogirdlar tayyorlab, shogird tayyorlash ishlarida faol bo'ldingizmi yo shogird tayyorlamay qo'ydingizmi keyin? Yo'q, albatta, shogirdlar tayyorlash faolroq bo'ldi. Shogirdlar chunki shogirdlarni o'ziga talab, shu insonlarni o'ziga bu zardo'zlik kasbiga bo'lgan talab paydo bo'lgandan keyin shogirdlarni o'zi kelib boshladi. Kunida 5tadan 10tagacha har kuni bitta shu bizni ishga olaying, biz bilan bizga o'rgating shu kasbni deb keluvchilar juda ko'payib ketdi. Natijada biz ustaxonamizni kengaytirishga majbur bo'ldik. Aha. Endi zardo'zchilik san'atini egallash uchun odam e'tiborli bo'lish kerakmi yo iqtidorli bo'lish kerakmi? Endi eng avvalo shu qaysi kasbni tanlashdan qat'iy nazar o'sha kasbni sevish kerak. Buni jon dildan sevmasangiz agar bu ish bilan shug'ullanib bo'lmaydi. O'zi tikuvchilikka toqat qila olmaydi odam chunki juda ham mayda. Endi buni gulini hozir bitta-bittalab tikamanman deyapsiz.
Men sabrim yetmasa kerak, lekin agar ko'rsatib bersangiz tomosha qilishim mumkin. Albatta, albatta bu narsa tikilishi jarayoni juda murakkab jarayon hisoblanadi, lekin o'rgangan insonga bu narsani davom ettirish unchalik qiyin emas. Lekin mana bitta oddiy narsani aytib o'tmoqchiman. Mana bu tikishga bizda endi asosan tikilishimiz ikki xil uslubda tikiladi. Bittasi guldozi uslubi. Mana shu guldozi deganda mana shu 1 sm guldi o'zimi? Gulni, mana shu gul, guldozini, gul yoninimi? Gul yoninimi? Yo'q, gul, gul, dozi tikmoq, gulini tikmoq, demak gulini tikmoq, gulini tikmoq ma'nosini bildiradi. Mana shuni 1 sm joyini tikishga biz endi 13 marta pastdan, 13 marta tepadan sanab o'tirasizmi? Taxminan yo endi men shuni aytayapman, endi ilmiy tomondan yo'nalishganda bo'lsak, 26 marta igna qadashga to'g'ri keladi va shundagina 1 sm joyida tikiladi. O'sha uchun bu faqat hali alif bo'lsa, men sizga aytayapman, bu shundan ham hali hayajonlanasiz, bu mayda ishlagan. Lekin bu hali bu zardo'zlikning alif bo'lsa, murakkab tikilishlari mana bu yerda zamin dog'i degan uslubimiz bor. Mana bu zamin yeri, sathi dozi tikmoq, yerini tikmoq. Zamin dozi. Zamin to'ldirish mana bu yerni. To'ldirib tikish deganda, mana bu yerda 50tadan 60tagacha 1 kvadrat santimetrda igna qadiriladi. Mana shuning uchun ham bu endi murakkabroq. Hozir kelayotgan paytda yana suhbat qilgan paytda mana nimalarni to'nlarimizni aytdik. Bitta to'nimiz mana o'rtada turgan to'nimiz 5 kishi 6 oy davomida tikkan. Bu endi albatta bu to'nlar san'at darajasida bo'lgan to'nlar. Bu to'nlarni albatta muzeylar xarid qilishi mumkin yoki shu narsani shu sevuvchi insonlar xarid qilishi mumkin. Tushungan insonlar. Zar qadrini zargar biladi deb qo'ying. Ha, shunday. Xarid qilish mumkin. Lekin biz endi bunaqa narsalarni nima uchun tikamiz? Bu narsani endi shu san'atimizni saqlab kelinishini ko'rsatmoqchimiz. Chunki avlodlar shu narsa bilan shug'ullanganmi? Demak, bizlar ham shug'ullanishimiz kerak. Ko'zingizni ko'rish qobiliyatingiz qanaqa? Endi bir narsa bor-da. Shu paytda savolingizga to'g'ri kelyapti. Bizning ustamiz Nurmadota Sultonov vafot etganda 93 yoshda edilar. Lekin u kishi 80 yoshdan keyingi yillar keyin ko'zoynak oldilar. Lekin 93 yoshgacha shu kasb bilan shug'ullanadilar va u kishi vafot etgandan keyin bir narsaga e'tibor berdik. Bitta tunni yarim qismi qolgan ekan. Bironta zardo'z shu tunni qolgan qismini davom ettirishga jazm eta olmadi. Nimaga? Chunki shunchalik murakkab tikan. Aytishlaricha shu inson ko'z har kuni iloji bo'lsa 5-6 minutda ham bir yaqin narsaga va uzoq, yaqin narsaga, uzoq narsaga qarash kerak ekan. Mana zardo'z bu xohlasa xohlamasa mana ishlab o'tiribmizmi? Bir kim kishi keldi, ushiga qaraymiz. Bir kishi kelib bir savol berdi, buni qaraymiz. Yoki ba'zida qizlarimiz bor, ham ishlab, ham televizor ko'radi. Bu narsani o'zi o'sha men aytgan 5-6 minut emas, bu kun davomida davom etadi va bu ko'zni charxlanishga ham olib kelar ekan. Shuning uchun ko'zda shikoyatingiz yo'q. Shikoyat yo'q, albatta. Albatta shikoyat yo'q. Hozircha Xudoga shukr. Qiziq opa, to'nning yeng qismini tikyapsiz. Bu yeng qismi tikilgan. Kala yengi ham tikilgan. Faqat birlashtirish qolgan. Birlashtirish qolgan. Bu aslida masalan ikkita oldini, orqa tomoni va yengi beshta alohida-alohida tikilgan bo'laklarga bo'lingan. Bo'ladi, shuni biriktirishim kerak endi. Buni siz bu yerda, demak, mana shu ustaxonada tikuvchi vazifasini, birlashtiruvchi vazifasini o'taysiz. Endi boshidan oxirigacha hammasini o'zim bajaraman. Gulidan, qirqishidan, uni korchobda qurishidan, gullarini tikishidan, gullarini qirqilishidan, uni hamma jarayonini boshidan oxirigacha o'zim bajaraman. Va endi oxirgi ishi ma buni birlashtirib chiqish qoldi. Mashinkada birlashtirish ish qolganini o'zim bajaraman. Yaxshi. Endi buni tikilish uslubi nima deyiladi? Bu eng qiyin nusxalardan biri bo'lib, bu darham deb atalgan. Darham? Gullari darham deyiladi. Bir-biriga biriktirilgan. Ichma-ich, ichma-ich. Bir-biriga biriktirilgan. Uzilib qolgan joyi yo'q. Yo'q. Hammasi bir-biriga biriktirilgan. Buning uchun darham deyiladi. Tojikcha so'zmi bu? Ha, endi ha. Endi buni qancha vaqt mobaynida tikib oldingiz?
Buna üç kişi dört ay devamında dikildi. Kol mehnatı. Kol mehnatı bula. Bu baxmal mı? Matası? Baxmal duhobani üstüge dikildi. Umri neçe yilligende bu tun bitkenden keyin? Bu tunni bitkani, mesela bizim muzeylarımızda saklanıp kelyapti. 150 yil bo'lgan ularning umri. Eng oxirgisi. Eng oxirgisi. Eng ko'pi. Biz ham endi shunday murakkab ishlarni qilamiz. 100 yilgacha borsa kerak. Demak, siz hozir tikkan mana shu tunlar avlodlaringizdan avlodlaringizga ham o'tib ketar ekan. Farzandlaringiz ham qiziqdimi? Izdoshlaringiz bormi? Olman tagi olma tushadi deyishadi. Albatta, farzandlarimiz ham tikishadi. Yoshligida masalan, endi hozir har bittasi o'zini kasbini alohida tanlagan. Kichkina o'g'limiz zargarlik bilan shug'ullanadi, katta o'g'limiz rassomchilik bilan shug'ullanadi. Endi kelinlarimiz ham yordam beradi bizga. Ular ham gullarni qirqishga o'g'illarimiz yordam beradi. Albatta, bularni demak hammasini xabari bor. Ha, ular sizlarga yordam beradi yoshliklaridan, xullas. Qiyin emas. Qiyin emas. Bu yerda tikish va to'qish bilan shug'ullansangiz, nargixonada adashmasam, sotish bilan ham shug'ullanasiz. Ipak kashtachilik bilan ham shug'ullanasizlar. Ipak kashtachilik bilan kim sizni ta'minlab beradi mahsulotni? Yo, o'zingiz qilasizmi bu yerni? Mahsulotini endi matoni olib, unga avval bichamiz. Undan keyin gullarini chizib chiqaman. Gullarini chizgandan keyin shogirdlarim bor, ular uyda tikishadi. Ularga qanchadan berasiz masalan tikkaniga qarab? Bir kun endi ishiga qarab. Yo, mahsulotni soniga qaraysizmi yoki ketgan vaqtiga qaraysizmi? Ha. Kun bo'yi agar sizni ishingiz bilan band bo'lsa yoki nechta qilib to'qib kelib berganiga qaraysizmi yoki? Hozirgi zamon talabiga qarab oyligini to'laymiz. Qancha berasiz? Oyiga qancha oladi ular? Oyiga 2 millionga yetar. 2 millionga? Endi uyda o'tirgan holda harakatiga, harakatiga qarab uning ham. Masalan, ular bolalari bilan, uy ishlari bilan shug'ullanadi. Shunga qarab. Yaxshi. Endi qarang, masalan, uyda o'tirgan holda ham farzandlaridan ortib 2 milliondan uyda o'tirib topsa yaxshi bugungi kunda ayol kishiga. Ular qanchalar rozi bo'lib. Baxshilarga, siz bilan suhbatimizni mana shu yerda davom ettirmoqchiman. Do'konchangiz ajoyib ekan. Bu yerda bir-biridan ajoyib kashtachilik namunalari bor. Adashmasam, bularning hammasi sotiladimi yoki ko'rgazma uchunmi faqat? Albatta. Hamma narsa sotilish uchun tayyorlanadi. Barcha bunlar. Endi bu shu paytgacha bizni ko'plar zardo'z sifatida taniydi. Aslida ham zardo'zlik bilan ham kashtachilik kasb bilan shug'ullanamiz. Bu kasb bilan ham bizning shogirdlarimiz bor. 30dan ortiq shogirdlarimiz ham zardo'zlik ham paddo'zlik kashtachilik bilan shug'ullanadilar. Shuning uchun bu narsalarni hozirgi paytda zardo'zlikka bizga ko'proq raqobat qiladiganlar kamroq bo'lsa ham, lekin kashtalarga raqobat qiladiganlar juda ko'p. Faqat retilgan juda ko'plarida kashtachilik bilan shug'ullanadiganlar. Biz o'sha uchun alohida bu narsaga ham e'tibor berdik. Kashtachilikni o'sha faqat sizanaga emas, biza ko'proq mana bunday ayollarimiz uchun kiyimlarga qaratdik. Bu kiyimlarga qaratganimizni yana e'tiborli tomoni birinchidan har bitta ayollarimiz ayollar xohlaydi bu oladigan narsasi bir-biriga o'xshamasligi uchun. Mana shu uchun qancha e'tibor bersangizlar, qancha ko'p narsa shu yerda bo'lgan bo'lsa, birontasi bir-biriga o'xshashligi mumkin, lekin bir xil emas. Hammasi har xil. Bunisi birinchidan shunisiga e'tibor beramiz. Ikkinchidan yana bir yaxshi bir narsani topib oldikki, bu narsalar kashtalarimiz hammasi ikki tomonni ham keladi. Buning uchun biz endi teskari o'ngi yo'qmi? Avval yo'q. Buning uchun avval gullarni biz tikib olamiz, faqat naqshlarni o'zini. Undan keyin yana bitta boshqa bir matoni bunga yopishtirib va guldan qolgan bo'sh joylarni yana to'ldirib chiqamiz pop-up mashinasida. Pop-up mashinasida tikilgandan keyin mana shu oldingi qismida, yuza qismida bo'lgan gullarni o'zi orqa tomoniga aylanib qoladi va natijada bizning mana shu tikayotgan narsalarimiz ikki tomonlama bo'ladi. Ham u tomonni ham bemalol kiysa bo'ladi, ham bu tomonni ham kiysa bo'ladi. Bu endi bu bilan
Bu albatta murakkabligi uchun hamma ham bu ishni qila olmaydi. Raqobat bardosh hisoblanadi. O'ng tarafi bu. Teskari tarafi chap tarafi. Mana bu ekan, juda ham ajoyib. Endi qarang. Mana sirini aytdingiz. Endi raqobatchilaringiz buni ham qilib chiqsa, amallab chiqsa bemalol, bemalol buni qilishlari murakkab bo'lgani uchun yaxshisi shu bir tomoniga tikadilar, qo'yadilar. Bu murakkab, buni uchun faqat qunt kerak va mehnat kerak. Natijada mana shunday raqobatbardosh narsalarni ishlab chiqarib, o'z-o'z g'orlariga baraka berishlari mumkin. Ey, qoyil, gap yo'q. Ajoyib ekan, to'g'risi menga juda ham yoqib qoldi. Endi buni sifat haqida ham gaplashsak, mayli, ikki xil qilib kiyarman. Lekin buni men ertaga kir yuvish mashinasiga sola olamanmi? Yili necha yilga kafolat berasiz? Albatta, xuddi shunday aytganingizdek, bu narsalarga ham e'tibor berganmiz. Bu narsalarni agar e'tibor bergan bo'lsangiz, bizni do'konimizda bo'lgan mana shu kashtlar birontasi mana yorqin rangligi emas. Buni sababi nimada? Yorqin ranglar bular sintetik ranglar bo'ladi. Bizda hammasi tabiiy bo'yoqlar. Bundan tashqari, hozir aytgan o'tganida buni qo'lda ham shart emas yuvib o'tirish. Bizni kelinimiz ham, qizimiz ham buni kiygandan keyin bir necha vaqtdan keyin albatta 1 yil, 2 yildan keyin albatta har narsa sal qo'llarda kofe tom bo'ladimi, choy tomadimi bir qanaqadir dog'lar bo'ladigan bo'lsa buni bemalol g'ijimlab mashinaga tashlaydi va qaytadan olgandan keyin bu narsa yana o'z holiga qaytadi va hattoki yuvilgan narsamiz yangisidan ham chiroyli bo'lib chiqadi. Shunga e'tibor berganmiz. Mana o'sha uchun ham ro'zg'orimizga baraka bo'ldi. Yaxshi. Endi erta bahordan baribir ayollarimiz milliy liboslarni qidirishga tushib qoladi. 8-martdan boshlanadi o'zi bu kiyimlarning mavsumi. Keyin bu yog'i Navruz, yana bayramlar, bayramlarga ulanib ketadi. Xudo xohlasa, bularni sotuvda ko'rmaymiz va sotilgan va egasiga yetiborgan bo'ladi. Yana sizga savolim bor edi. Hammani qiziqtiradi sizning daromadingiz. Daromad endi butun oilamizga yetadi daromad. Endi vaqtiga buni 10 million, 20 million deb o'lchab bo'lmaydi, chunki bu mavsumiy. Mavsumiy bizning savdomiz bahorda hamda kuzda turistik shu payt turistlar ko'p keladigan, mehmonlar, xorijiy mehmonlar ko'p keladigan paytda albatta ko'proq bo'ladi. Lekin bizni asosiy qancha daromad qilsak ham 50 million ham daromad qilishimiz mumkin oyda. Bundan tashqari albatta shuncha narsa uchun xomashyo kerak bo'ladi. Mana zarlarimiz kerak bo'ladi, duxoba kerak bo'ladi, xomashyo kerak bo'ladi. Bularni ranglash kerak bo'ladi. Buni qo'shimcha bular. Bundan tashqari ko'rib turganingizdek, bu katta binomizni o'zi saqlash o'zicha bo'lmaydi. Bunga ham xarajatlar bor. Albatta, lekin ro'zg'orda baraka bor. Baxshil aka, rahmat sizga suhbatingiz uchun. Siz ajoyib notiq ekansiz. To'g'risi 20 dan oshiq davlatlarga bordim. Ko'p pala juda ham ko'p jurnalistlar bilan suhbatda bo'ldim. Ommaviy axborot vositalarini ko'raverib ko'zim pishib ketdi dedingiz. Haqiqatan ham gapingiz to'g'ri ekan. To'g'risi chunki juda ham chiroyli gapirar ekansiz. O'z kasbingizni sevadigan inson ekansiz. Ko'z tegmasin avvalambor yutuqlaringizga, farzandlaringiz sizdan da a'lo darajadagi zardo'zlar bo'lib yetishsin. Meklimiga niyat qilgan bo'lsangiz, barchasiga erishing deb qolamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, shuning bilan ro'zg'orga baraka ko'rsatuvning navbatdagi soni nihoyasiga yetib bormoqda. Biz o'tgan fursatlar davomida zardo'zchilik va undan olinadigan daromad va yo'nalishlari haqida sizga ajoyib ko'rsatuvni taqdim etdik va albatta sizga kerakli bo'ladigan ma'lumotlarni bergan bo'lsak, biz bundan xursandmiz. Agar Baxshilo Jumayevning manzillari yoki mana shu yerda sotiladigan biron bir mahsulot sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, bizning pastda Telegram kanallarimiz sizga muntazir va biz bilan bog'laning. Kelasi safar biz Andijon viloyatiga xizmat safarini rejalashtiryapmiz. Ro'zg'oringizga baraka kiritayotgan turli xildagi yo'nalishlar bo'yicha albatta biz bilan hamkorlik qilishingiz mumkin. Rahmat, sog' bo'ling, e'tiboringiz uchun tashakkur.